O'sha kuni uyga ertaroq bordim. Xonamda jimgina yotgandim. Bo'sag'ada otam paydo bo'ldi. U menga asabiy holda qarab turardi. "Nima? Ko'cha navbatchiligini boshqaga topshirdingmi? Erta kelibsan?" "Ha, shuni ma'qul deb bildim. Harbiy xizmatdan qaytganingga ham 2 yil bo'ldi. Na ish qayg'ung bor va na osh qayg'ung." "Bilaman, yaqinda o'z ishimni boshlayman." "Boshla, bir mening nafaqamga ro'zg'or tebratib bo'lmayapti. Ustiga ustak, daydiliging kasofati ortidan keladigan xarajatlar sabab ham ancha qiynalib qoldik." "Bo'pti ota, xavotir olmang. Hammasini qaytaraman sizga." "Biting bilan qaytarasanmi? Yo bechoralardan yulib olingan pullar bilanmi?" Indamadim. Nima ham deya olardim? Otam ishini to'kib solishga qaror qilgandi chog'i. Shu yoshingga qadar hech bir istagingga qarshi chiqmadik. Bitta kiyimni 4 yil kiysam-da seni birovdan kam qilmay o'stirdim. Shunga qaramay rozi bo'lmading. Aksincha, bizni sharmanda qilish uchun har qanday iflosgarchilikka qo'l urding. Hatto o'z va ota-onangni ham jirkanch o'yinlaring ishtirokchisiga aylantirding. Otam xonada u yoqdan bu yoqqa borib kelardi. "Men bir qarorga keldim", dedi u ilkis to'xtab. Boshimni ko'tarib unga qaradim. Boqishlari juda asabiy, biroq chorasizligi shundoq ko'rinib turardi. Yuragim bo'sh edi. Tuyg'usiz, ruhsiz bir haykalga aylangandim. Har o'tgan kun yanada hissizlashib borardim. "Bu uyda yashashimizdan endi bir ma'no yo'q", gapida davom etdi otam. "Qo'shnilar biz bilan gaplashmay ham qo'yishdi. Kunda kun ora militsiya xodimlari seni so'rab keladi. Uyimiz naq mirshabxonaga aylandi. Balki sen sezmayotgandirsan, ammo yuragim ham bezovta qila boshladi. Shifokor jiddiy ritm buzilishini boshdan kechirganimni aytdi. Agar uyni sota olsam, qishloqqa ketishni va bu yerlarni butkul tark etishni o'ylayapman." Otam gapiga nuqta qo'yib, xonadan indamay chiqib ketdi. Uning ahdi chindan ham qat'iy edi. Aslida bir qarorga kelishi kerak bo'lgan odam menman. Biroq odat tusiga kirib qolgan yashash tarzim bunga to'sqinlik qilardi. Istamasam ham go'yoki kimdir qo'limdan tutib sudrab ketardi. Do'stlarim Yosin va Sezar men uchun oilamdan ham muhimroq bo'lib ko'rinar. Ularsiz yasholmasam kerak deb o'ylardim. Qayg'u to'la gaplar oxiri yuragimni ezg'ilab tashladi. Bo'g'ilib ketmaslik uchun o'zimni pastga otishim kerak. Kurtkamni kiyib ko'chaga chiqdim. Bechora ota-onam xavotir to'la ko'zlari bilan ortimdan qarab turishardi. Nima bo'lgan taqdirda ham boshimga biror ish tushishidan xavotir olishlarini his etardim. Onam har namozida men uchun duo qilardi. Hatto bir kuni "Sen odam bo'lgan kuning qurbonlik qilaman bolam" degandi. Holbuki odam bo'lib qolishim qanchalar qiyin edi. Ko'chada ketib borar ekanman, Suroyaga ko'zim tushib qoldi. Akasi bilan edi. Yonimdan indamay o'tib ketishdi. Uni har ko'rganimda chap ko'ksimda kabutar potirlar. Oyoqlarim yerdan uzilardi. Ammo shu on savdoyilik sari odim tashlashdan boshqa choram yo'q edi. Aksiga olib, unga yaqinlashish uchun tashlagan har bir qadamim meni ortga itarardi. Ichimdagi bir ovoz "Bo'ldi, bu masalaga nuqta qo'y", derdi. Qalbimning qar-qaridan otilib chiqqan tuyg'udan jasorat oldim. Ertaga u bilan gaplashib, ko'nglimni yorishga qaror qildim. Chuqur nafas oldim, chunki eng yomon qaror ham beqarorlikdan yaxshi edi.